Ha, hamma hujjatlarini tekshirdim, joyida ekan. Manimcha haqiqatan ham bitta o'zi yashaydi. Lekin bilasanmi, o'zini tutishi, xarakteri kimnidir menga eslatyapti. Kameralar yo'q. Faqat bitta xona bor ekan yopiq. Bugun uni ham tekshirishim kerak. Bilasanmi meni? Men o'zimga hushyorman. Ha? Bizga kerakli narsa o'sha xonada. Mavi restorandaman. Ovqatlanib o'tiribman. Sal turib uyga boraman. Siz aytgan narsani olib oldim. Bugun aytganingizni qilaman. Xo'p, Sevib qolmagin. Eh, jinnimisan? Sevib qoladigan paytlarim o'tib ketgan. O'zim aloqaga chiqaman. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Namuncha kech qoldingiz? Ozgina muammolarim chiqib qoluvdi. Yaxshi. Bugun meni biznes lanchim bor. Kechroq qaytaman. Bo'ldi, xo'p. Muammolaringizga yordam kerak emasmi? Yo'q, yo'q, rahmat. Hop. Ha, yo'q. E. Bugun atmen bo'ldim. Ha, yaxshi. Ertaga ko'rishamiz bo'lmasa. Balki mana bu kalit to'g'ri kelar.